ijtimoiy tarmoqlarda surxondaryoda profilaktika inspektorlari tomonidan fuqaro urib o'ldirilgani to'g'risida xabarlar tarqaldi bosh prokuratura matbuot xizmati boshlig'i hayot Shamsuddinov hodisa joriy yilning 10 iyulida yuz berganini ma'lum qildi ya'ni Dino tumani oqtom mahallasida yashovchi fuqaro yunus xushmatov tuman ichki ishlar bo'limiga akasi hasan xushmatov mast holda yashash uyida janjal qilib tinchligini buzayotgani haqida xabar bergan shundan so'ng hasan Xushmatov Dino tuman profilaktika inspektorlari tomonidan olib ketilgan holat bo'yicha surxondaryo viloyati prokurorining jamoatchilik bilan aloqalar va hududiy axborot bo'yicha katta yordamchisi alisher bobomurodov quyidagilarni ma'lum qildi oqtom mahallasida yashovchi yunus xushmatov akasi hasan xushmatovni mast holatda kelib tinchligini buzayotganligi haqida ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasiga bergan arizasiga asosan profilaktika inspektori va uning ikki nafar yordamchilari mazkur manzilga yetib kelishgan va hasan xushmatovni avtomashinada tuman ichki ishlar bo'limiga olib ketishgan hasan xushmatov olgan tan jarohatlari oqibatida shifoxonada joriy yilning o'n birinchi iyul kuni vafot etgan mazkur <maskoye> holat yuzasidan o'tkazilgan tergovga qadar tekshiruv harakatlari natijasiga ko'ra denov tumani prokuraturasi tomonidan holat bo'yicha o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan jinoyat ishi tergov doirasida sudning ajrimiga asosan ikki nafar shaxsga nisbatan qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llanilgan